Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana hozir 7 talik motobloklarimizni narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana 7 talik motoblokimiz, xo'sh, pichoqlari 4 qatorlik, 4 qatordan 8 qator pichog'i, moy datchiklarigacha bor. Mana moy datchiklarigacha bor. Narxiga keladigan bo'lsak, 3 million 400 ming so'm qilib beramiz. Bundan keyingi motoblokimiz Motokama firmasida 7 ot kishi motoblokimiz bo'ladi. Xo'sh, pichoqlari 4 qatorlik. 4 qatordan 8 qator pichog'i bor. 360 gradusli ballonlar pachimlilik bo'ladi. Sifati juda yaxshi. Narxiga keladigan 3 million 900 ming so'm qilib beramiz. Bundan keyingi motoblokimiz mana Fora firmasiga tegishli original. Pichoqlari ham original, mana 4 qatorli bo'ladi pichoqlari. Sifati juda zo'r. Narxiga keladigan bo'lsak 3 million 700 ming so'm qilib beramiz. Bundan keyingi mana bu 7 talik motoblokimiz bor. Buni ham sifati juda yaxshi, 1 yil garantiyalari bor. Pichoqlari 4 qatorli bo'ladi. Mana 4 qatorli pichoqlari original. Narxiga keladigan bo'lsak 3 million 200 ming so'm qilib beramiz. Bundan keyingi motoblokimiz mana Texa firmasidan original, mana o'yib yozilgan, sifatlari juda yaxshi. Pichoqlari 4 qatorli bo'ladi. 4 qatorlik, juda sifati zo'r. Ballonlari 10 ga 400 ballon bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak 3 million 900 ming so'm qilib beramiz. Kimga shunaqa motobloklar kerak bo'lsa, manzil Yangiobod bozor kelaverishda, mana o'ng qo'lingizda Optim motobloklar do'koni.